Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning obunachilari, videolarimizni muntazam ravishda kuzatib boruvchilar, hurmatli hamkasblar, barchalaringga bugungi Ramazon hayiti qutlug' va barakotli bo'lsin. Hammalaringni bugungi Ramazon hayiti bilan tabriklayman, muborakbod etaman. Hammamizni qalbimizdagi ezgu niyatlarning afzallariga Alloh erishtirsin. Ishlarimizga Xudoni o'zi rivoj va ravnaq ato etsin. Bugun 20-mart kuni sizlar bilan video orqali bo'lsa ham ko'rishib turganimdan bahoyatda xursandman. Kichkina bo'lsa ham samimiy tabriklarimni qabul qilasizlar. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari hamda biogumuslar sotuvda bor. Hammasini ishlab chiqarish jarayonlari a'lo darajada. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini 4 ta banan korobkasi 1 kvadrat hisoblanadi. Narxi 1 million so'm, yetkazib berishi hamda o'rgatishi ichida. Undan tashqari 2 xil biogumuslarimiz bor, oliy navlik hamda ikkinchi sort biogumuslarimiz. Oliy navlik biogumusimiz 2000 so'm, ikkinchi sort biogumusimiz 1500 so'm. Ulardan yetkazib berishi mutlaqo bepul. Va yangilik, buni men o'tgan safargi videolarimizda ham qo'ydim, qo'yib boryapman. Tabiiy organik mahsulot bio sharbat, biogumusdan tayyorlangan sharbatlar. Bular sifati a'lo darajada, foydasi bo'lsa borki, zarari umuman yo'q. Ishlatib ko'rishlaringni maslahat beraman. Buni narxi litri 3000 so'mdan, kimga qancha litr kerak bo'lsa tayyorlab beramiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Uzun tumani, Yangi Ro'zg'or mahallasi, nomerlarimiz 97 244 44 06. Hali ham ko'pchilik bilmas ekan, o'zimizni Surxondaryoda, o'zimiz yaqin tumanlarda bo'lib turib, Qashqadaryo yoki bo'lmasam shu Termiz tomonlarga, Qumqo'rg'on, Jarqo'rg'onlarda biogumus qiladiganlar hamda chuvalchang bilan shug'ullanadiganlar bilan gaplashib, shularni ozgina uzoqlik qilyapti deb ikkilanib turib menga telefon qilishib, meni keyin sizni endi ko'rib qoldik, siz ham shu biznes bilan, shu ish bilan shug'ullanar ekansiz, deb qolishyapti. Bizni ham faoliyatimiz YouTube, Facebook, TikTok hamda Instagram sahifalarida muntazam yoritib boriladi. O'zimizni kanallarimiz, sahifalarimiz bor. Qariyb 6 yildan beri Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari hamda biogumus biznesi bilan shug'ullanib kelyapmiz. Ozmi ko'pmi ancha tajribaga ega bo'ldik. Bemalol kelib, har tomonlama murojaat qilsalaring bo'ladi. Sog' salomat bo'linglar, kunlaring xayrli va barakotli o'tsin.